Assalomu alaykum. Aziz o'quvchilar, yakshanba 8/2023 Al-Fragans o'quv markazida bo'lib o'tgan beshkilar test fizika fanidan qo'yilgan savollarni men qisqagina tezgina javob yechimlarini aytib o'taman. Birinchi masala statikaga, richagichagi kuchlar muvozanatiga doir masala. Richagi chakilkasida ikkita massasi normal 11 lik masofadan 10 yelkada bitta y mass y yuk m massasi noma'lum 11 yelkada muvozanatda turibdi. Silji oladigan tosh qo'yilgan 3/1 yelkada aylanish o'qidan birinchi hol uchun tenglamatsizlik 2 x yuk 11 likdan va 4 gram massali 3/1 likdan o'ng tomondagi y yukni 11 likdagi momenti bilan muvozanatda. İkinci holatda x massalikni o'ng tomonga o'tkazdik. Mana o'tkazildi. Y massalik joyida qolardi. 3/1 litr turgan noma'lum 4 gramli yukni 7/1 lik masofaga surildi. Keyingi hol uchun tenglama momentlari qoidasidan yozdik. Shu ikkita tenglamadan yechim x 0.8 ni qanoatlantiradi. Ishlanishi ta soddagina chiqadi. İkinci masala aralashmani zichligi deyor. Har qanday aralashmani zichligi agar hajmlari yo'qolmaydigan bo'lsa, ya'ni modallar bir-biriga kirishmasa, jami massani jami hajmga bo'lamiz. Birinchi jism massasi ro 2b, ikkinchisi 2 ro 3b. Masala shartida aytilgan jami hajmga bo'ldik, bir-biridan ortiroq ketdi. Uchinchisi qo'lingizdagi kitobchada chizmasi berilgan serjinni og'irligini hisoblasak momentlar qoidasidan 2p ekanligi kelib chiqdi. Agar bir bo'lakdan kesib tashlasak og'irligi 1.6p ga tushib qoladi. Shuning uchun ham oxirgi javob har ikki uchidan bittadan bo'lak kesib olinsa muvozanat buzilmaydi degan javob xato javob. Xato javob so'ralgan uchun shu xato javob to'g'ri javobga aylanadi. To'rtinchisi ko'chmas bloki. Ko'chmas blokda yuklar osilgan. Ko'chmas blokda arqonning uchiga ko'char bo'lak osilgan. Xullas bunga osilgan m massali yuk qo'zg'almas bo'lgani uchun ipdagi taranik mg dan iborat bo'ladi. Bu joyda 2 mg, demak mg 2 mg yukni ko'tarib turgan ipdagi taranik 3 mg. Demak buni bu yukni massasi bunikidan 3 marta katta. Shamol ta'sirida yashik ag'darilib ketadimi? Shamol chizma bo'yicha o'ng tomondan, yon tomondan adashmasam 1 kN ni 1000 N kuch bilan bosibdi. 2 ga 1 = 2 kvadrat. Masalan, shart. 300 Pascal ekan bosim. Shamol 300 Pascal bosim beribdi 2/1 yuzaga 600 Nm. Moment hosil qiladi. Markazga kuchlarni integrallasak markazda shunday moment hosil qiladi. Yashikni ag'dariladigan aylanish o'qi mana bu chizilib yotadi. Massa markaz 1/1 balandlik. Og'irlik kuchini momentda aylanish o'qidan 1 metrda yarmi, yarim metrdan o'tadi. Og'irlik kuchi 1000 N, yarimga ko'paytmas 500 N og'irlik kuchini momentda. Demak, shamol kuchi momenti og'irlik kuchi momentidan katta bo'lgani uchun yashik ag'darilib ketadi. 6-da jism ekvatorda vaznsiz bo'lishi uchun yer birinchi kosmik tezlikda aylanishi kerak, jismga ta'sir etayotgan markazga intilma tezlanish g ga teng bo'lishi kerak. Uning uchun yerda aylanish davri 84 minut 12 sekund atrofida ketib chiqadi. 7-chi masalada p kvadratli konstanta qonuniyat bo'yicha hajm 16 marta kamaysa bosim 4 marta oshishi kerak. Agar hajm 16 marta kamayib bosim 4 marta oshsa temperatura ham 4 marta oshishi to'g'ri keladi. Konstanta sharti bajarilishi kerak. Demak, 7-chida temperatura 4 marta kamayadi. Jism qutbdan ekvatorga ko'chirilsa og'irligi kamayadi. Çünkü yer aylanadi, ekvatorda markazga intilma tezlanishi 0.034 metr sekund kvadrat atrofida. 5 kilogramga tasdiqlatgan bu kuch 0.017 Newtonga yaqin bo'ladi. Minus ishora qo'yilganligi qutbdan ekvatorga ko'chirilsa og'irlik kamayadi.
9-cu sual. Erkin uçayotgan jism tezligi vaqt o'tishi bilan oshib boradi, j tezlanishidan uni yurgan yo'li ham ko'payib boradi. 36-cı yo'lning sunilgan. Demak, 36'dan 11 qismini o'tish uchun, demak, jism jami dastlabki tush vaqtida hisoblaydigan bo'lsak, 6 sekund harakatlanish kerak. Yuqoriga o'tilgan jismni qandaydir balandda kinetik energiyasi potensial energiya bilan 45 nisbatda hosil qildi. Agar siz yuqoriga 30 sekunddan o'tilgan bo'lsa, 45 metr balandga ko'tariladi. 45 metr balandlikda biz 45 nisbatda bo'ladigan bo'lsa, yerdan 25 metr balandlikda potensial energiyasi kinetik energiyasidan 5-4 nisbatda katta bo'ladi. Qiyalikdan sirpanib tushayotgan jism J sin salta minus mi cos sin salta tezlanish bilan harakatlanadi. Qiyalik uzunligi S berilgan bo'lsa, tekislanish harakatlanayotgan jismning oxirgi tezligi formulasidan μ-ni qiymati bundan hammasi berilgan bo'lsa, S yo'llar bor. μ 0.2 taqriban chiqadi. 0.2dan sal kattaroq chiqdi. 12-chi masalada salgina noqulayroq masala. Bolg'a urilibdi. Bolg'ani kinetik energiyasi to'laligicha ishga aylanganda kinetik energiya 0 ga aylanadi. Lekin bizning masalamizda 80% aylangan bolg'ani kinetik energiyasining 20% saqlanib qolgan. Impuls saqlanish qonuni va energiyadan urilayotgan bolg'ani massasi 2 kilogrammligi kelib chiqadi. Gaz fonlariga ko'ra modda turdan qat'i nazar gazning bosimi temperatura va konsentratsiyaga sizga bog'langan. Agar temperatura 25% ga oshsa, 1.25 marta ortadi. Demak, konsentratsiya 1.25 marta kamayadi. Dastlabki 80% ni tashkil etadi. 20% chiqib ketish kerak. 14-chi masala. Qanday masofadan silliq sirtda yer sharida yoki okean dengiz ustida qanday masofagacha kuzatish mumkin? Dengiz sathidan h balandda turgan jism chizma hosil qiladigan bo'lsa, yerga o'tkazilgan urilmadan x masofani topish kerak. To'g'ri burchakli uchburchak shaklidan r plus hning kvadratidan r kvadratni ayirmasining kvadratimizni biz so'rayotgan x masofani kvadratga oshirdik. R kvadratda ketdi, deyishib h kvadrat juda kichik. 2r h'ga nisbatan tashlab yuborish mumkin. 2r h'ni berilgan shart bo'yicha hisoblasak, 14 km masofa uzoq bilan ko'rish mumkin ekan 16 metr balandlikdan. 15-chi chizma berilgan masala, sodda masala, jism t vaqtda h masofaga pasaysa, erkin tushib 2 marta ko'p vaqtda 4 barobar ko'p masofaga pasayadi. Shuning uchun ham chizma bo'yicha x otilgan jism 1-1lik pasaygan, y tezlik bilan otilgan jism 4-1lik pasaygan, demak ularning tezligi 2 marta farq qiladi, chunki uchish vaqtlari 2 marta farq qiladi. 16-chi masala. Agar oqimning tezligidan katerda tezligi kichkina bo'lsa, daryoni tikkasiga kesib o'tish imkoniyati yo'q. Oqimga qarshi suzib ham manzilga borib bo'lmaydi. Chizmada kater tezligini xohlagan yo'nalishga yo'naltirish mumkin, lekin oqim tezligi faqat bitta yo'nalishda. Oqim tezligi 5, kater tezligi 4, natijaviy tezlik 4, 5, 90 gradus urilmadan 3ligiga kelib chiqadi va mana bu burchak 53 gradus, 32 metr, 53 gradus 24 metr masofa kelib chiqadi. Oddiygina yoki Pifagor sonlari aytish mumkin. 24 metrga eng kam 24 metrdan kelish mumkin. Qolgan masofalar uzoq bo'lgan. 17-chi impuls vektor, bir yo'nalishdagi vektorlarni qo'shdik 16. 18-da qiyayotilgan jismni gorizontal tezligi eng yuqori nuqtada saqlanib qoladi. 8 bilan otilgan gorizontal tezligi 4, 4 kvadrati massa 2 kilogram 16 joulni beradi. 19 ideal gaz holati tenglamasdan eng so'nggi bardosh beradigan bosim chegarasi portlash xavfidagi temperatura so'ralgan, hamma hadd berilgan 8 keldi.
20-yilda yugurayotgan bolalar massasi tezlik berilgan 2000 joul energiyaga ega. Garizontal o'tilgan jism 4 sekund davomida 80 metr pasayadi va 15 tezlik bilan 60 metr siljiydi. 80-60 Pifagor teoremasidan 100 metr umumiy ko'chishga chiqadi. 22-da yo'lda teng bo'lgani uchun ham tezlik o'rta garmonikdan 2.4 V. 23 foydalanish kelsin doimo foydalanish bajarilgan to'lashni necha foizi ekanligini tushuntiradi. 24-chi masalada erkin tushayotgan jism har sekundda tezligiga 10 qo'shilib yurgan yo'l ham 10 metr oshib boraveradi. Har qanday ketma-ket keladigan 1 sekund oralig'ida yo'llar farqi 10 metrni tashkil etadi. 25-chi elektron pozitron masalasi ozgina chalg'ituvchi masala. Pozitron proton ikkalasi ham musbat ishorali zarracha, lekin massa jihatdan juda keskin farq qiladi. Proton massa devor kabi qaraladi. Agar n massali jism o'zidan juda katta bo'lgan massa jismga yaqinlashayotgan bo'lsa v tezlik bilan va uni tezligi v bo'ladigan bo'lsa, ikkilandirgan holda tezlikni qo'shamiz 3v tezlik bilan ortiga qaytadi. Agar izidan borib urilsa minus chora bilan olinadi. Pozitron protondan 3v tezlik bilan ortiga qaytadi. 26-chi molekulyar fizika termodinamikadan Boltzmann teoremasiga ko'ra har bir erkinlik darajaga katta taqsim 2 energiya mos keladi. Agar ilgarilama harakat bo'ladigan bo'lsa 3ta erkinlik daraja bo'lganligi uchun bo'lsa 3 yozaychi. Javob bo'ladi. 27-chisi aylanma harakatidan o'tgan jismning ilgarilama harakati chizmada ko'rsatilgan 3 yuqori nuqtadagi 5 bo'ladigan bo'lsa demak aylanma tezligi 2 ga teng. Burchak tezlikda so'rayapti, chiziqli tezlikda aylanish tezligini radiusga bo'lamiz. 2/25 8da beradi. Ekvatorda tezligini bilan hisoblagan 465 metr sekund atrofida ixtiyoriy kengligi uchun bu formuladan hamma qiymatlar berilgan uchun 80 ko'rib chiqaradi. Jism 29 chizma berilgan 45 metrdan o'tish uchun kamida yuqoriga yo'nalgan 30 tezlik kerak deyilgan. Agar 30 tezlik bilan yuqoriga otilgan jism bo'lsa, 6 sekund parvoz qiladi to'y yerga tushgunicha. Agar otilish tezligi 50 bo'lib, vertikal 30 bo'lsa, gorizontali Pifagordan 40 tezlikka chiqadi. Demak, u 40 tezlik bilan 6 sekundda 240 metr masofaga borib tushadi. 30-chisi 60 metr masofadan kelgan ko'chatning ko'rinish burchagi 1 gradus bo'ladigan bo'lsa, qanday balandlikda degan masala. Demak, kichkina burchaklarda sinus tanginuslar bir-biriga taqriban teng va alfa radianga teng deb olinadi. Bizda P deb ushlab oladigan bo'lsak, unaqada bir radianimiz 60 gradusga taqriban teng bo'ladi-da. Daraxtchani balandligi 1 metrligi kelib chiqadi. Rahmat.